Yosh isroilliklar Quddusga muhabbatlari haqida. Biz birovga bermaydigan poytaxtimiz deb kuylashyapti. Qo'shiq shaharning achchiq haqiqatini bo'g'adigan qo'shiq. Ayrimlar bunda boshqalar bilan bo'lishadigan shahardan ko'ra ustunlik ramzini ko'radilar. Bu yerda falastinliklar degan narsa yo'q. Bu yerda yahudiylar va ularning qo'shnilari bor. Kelmoqchi bo'lishsa marhamat. Lekin Isroil har doim bizniki bo'lgan. 10 minglab yahudiy diniy millatchilari Quddusning eski shahriga yurish qildilar. Bu eng ko'p odam yig'ilgan tadbirlardan biri bo'lib, yo'li sifatida eng baxtli yo'l tanlangan yo'ldan falastinliklarni tozalashga qaror qilindi. Bu joy falastinliklardan tozalanyapti. Ular qahvaxonada o'tirishgan edi. Chegara politsiyasi isroilliklar o'tishi uchun bu joylarni bo'shatyapti. Shuning uchun ham falastinliklar o'zlarini huquqlari yo'q odamlar sifatida his qilmoqdalar. Bizdan ketishni talab qilishyapti. Zo'ravon to'qnashuvlar ham kelib chiqdi. Musulmon mahallasidan yurib o'tish bu gijgijlovchilik deyishadi falastinliklar. Shulardan biri do'stini ko'rgani kelgan Mahmud. Isroil hukumati bizga bosh og'riq paydo qilish uchun ularning bu yoqqa o'tishlariga qo'yib bergan. Ular ko'chadagi har kimning jahlini chiqarib, janjal keltirib chiqarishdi. Buni qarang, bu yaxshi emas. Ayrim namoyishchilar arablarga o'lim va boshqa ixchi shiorlarni baqirishdi. Ammo bunga qarshi chora ko'rilgani deyarli kuzatilmadi. Eng katta qo'rquv eng tez olovlanadigan joy bilan bog'liq edi. Al-Aqso masjidi majmuasi hamma dindagilar uchun muqaddas ko'riladi. Yahudiylar uchun muqaddas yig'i devoriga kuniga 2,5 ming yahudiy o'tishiga ruxsat berilgan. Shu kuni eng ko'p yahudiy o'tdi. Ayrimlari o'zaro kelishuv chegarasidan ham o'tib ibodat qildi. Agar qizil chiziqdan o'tilsa, chora ko'ramiz deb ogohlantirgandi falastinlik qurolli guruhlar. Hayratki, bu galgi yurish kuni o'tgan yilgidek zo'ravonlikka, 11 kunlik urushga aylanmadi. Bu narsa bir necha oylik zo'ravonlikka yetakladi. Mintaqa yanada beqarorlashyapti degan xavotirlarni o'rtaga chiqardi.